3 kundir och yashayman, termulib qotgan nonga. Cho'ntakning ham qorni och, madad berolmas manga. Devordan jilmayadi oltin talabaligim. Qarayman, xo'rsinaman, xo'rsinib qo'yar qornim. Stipendiya qotili ana 40 so'mlik tufli baqraygancha qaraydi menga dahlizdan turib. Yal yal yonib kursdosh qiz kinoga deydi yuring. Kinoga balo bormi, qorni to'xta ablahning. Otam bergan pullarni kitob oldim bariga. Kulbam meni sir tutar yashirganday bag'riga. Suratimga qarayman, bir narsa deb bo'lmaydi. Kitob do'stdir va lekin kitobni yeb bo'lmaydi. Kitobni yeb bo'lmaydi.